Bugun biz osteoporoz, suyak yemirish kasalligi haqida gaplashamiz. Bu kasallik asosan 50 yoshdan oshgan insonlarda, kortikosteroidlar ko'p iste'mol qiladigan, gormonal preparatlar ko'p iste'mol qiladigan insonlarda, kam harakat insonlarda va ichuvchilarda kerakli bo'lgan mahsulotlarni yetishmasligi natijasida ovqatlanish tartibini buzgan, gazli ichimliklar, kola, pepsi, shunga o'xshagan mahsulotlarni ko'p iste'mol qilgan insonlarda kuzatiladi. Amaliyotim davomida 18 yoshli yigitni umurtqasini MRTsini ko'rganimda bu holatni aniqlaganman. Umurtqani ko'rganingizda to'rtburchak, qirg'oqlari o'tkir bo'lib turmaydi bu kasallikda. Ko'rganingizda botiq ko'rinadi. Misol tariqasida semizga ko'p chiqadigan insonlarni oldi tishiga e'tibor bersangiz, o'yiq bo'lib qoladi-yu, umurtqada ham ko'rganingizda shunaqa o'yiqlar bo'ladi. Ya'ni chuqurchalar bo'lib qoladi. Bu osteoporoz kasalligini belgisi hisoblanadi. Bu kasallikni ancha o'tkir ravishda ketayotgan belgisi hisoblanadi. Ya'ni qo'zigan bosqichi hisoblanadi. Bu kasallik doktorlar tilida jim kasallik deyiladi. Sabab bu kasallikda og'riq bo'lmaydi. Og'riqsiz, klinik belgilarsiz yuzaga keladi. Tasavvur qiling, uyingizdagi devor tashqi ko'rinishidan bus-butun turibdi, lekin u ichidan nurab boryapti. Ozgina ta'sir natijasida uyingiz qulab tushishi mumkin. Suyaklar ham shunday, ichi g'ovak bo'ladi, mo'rtlashadi va ozgina harakat ta'sirida zinadan tushganingizda yoki ko'tarilganingizda, keskin burilganingizda suyaklar sinib ketadi. Ozgina ta'sir yuk berdim-ku deb o'ylashingiz mumkin, lekin asli bu kasallik ichkaridan sizni yemirayotgan bo'ladi. Xo'p, bu kasallikni oldini olish uchun nima qilishimiz mumkin? Bu kasallikni oldini olish uchun avvalambor tekshirib olishimiz kerak, bu kasallik bormi, yo'qmi. Hozir zamonaviy usullardan biri suyaklar zichligini, mineral zichligini aniqlash laboratoriya usuli bor. Undan so'ng esa qondagi kalsiy miqdorini aniqlash hisoblanadi. Qalqonsimon bez gormonlarini ham nazorat qilishimiz kerak. Bu suv tuz almashinuvida, ya'ni ishtirok etganligi uchun buni ham hisobini olib qo'yishimiz kerak. Endi bu kasallikni davosi bormi? Albatta, bu kasallikni erta bosqichlarda davosi bor. Suyak yemirishini to'xtatib qolishimiz mumkin. Lekin suyak to'qimasi yemirilib yo'q bo'lib ketgandan so'ng unga faqat temir detallar, ya'ni медицинский detallar qo'yib o'rnini qoplaymiz. Lekin o'zini suyagi qayta tiklanmaydi. Erta bosqichlarda bu kasallikni aniqlash eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Sizlarga tavsiyam, biror joyingiz